19-asrning oxirlarida Daimler va Benz tomonidan ixtiro qilingan avtomobil insoniyatning eng zo'r kashfiyoti bo'lib qoldi. 20-asrga kelib, avtomobillar inson hayotining ajralmas bo'lagiga aylandi. 21-asrga kelib esa, odamzod bu kashfiyotni suiiste'mol qila boshladi. Bugungi kunda O'zbekistonda har 7 kishiga bittadan avtomobil to'g'ri keladi. Demak, yurtimizda qariyb 4 million odam bu temir ulovdan foydalanadi va unga o'rganib qolgan. Bugun ular orasida mashinasiz bir kunning o'tishi qiyin, usiz qo'l oyoqsiz bo'lib qolaman deb hisoblovchilar talay. To'g'ri, u uzog'imizni yaqin, og'irimizni yengil qiladi, manzilimizga oson yetkazadi. Biroq avtomobilning foydasi bilan tengma-teng ziyoni ham borligiga ko'z yumib bo'lmaydi. Masalan, avtomobildan chiqadigan is gazi ozon qatlamining yemirilishiga sabab bo'ladi, ya'ni atmosfera havosiga yetkazilgan umumiy zararning 40% yer yuzida harakatlanayotgan avtomobillar hissasiga to'g'ri keladi. Qolaversa, is gazi o'simlik va hayvonot dunyosi, suv va tuproqni ham baravar zararlaydi. Endi inson omili haqida. Undan chiqadigan shovqin ham inson asablariga zarar yetkazar ekan. Avtomobildan muntazam foydalanadigan insonlarda kam harakatlilik va shuning ortidan kelib chiqadigan ko'plab kasalliklarni uchratish mumkin. Vazirlar mahkamasining qarori bilan 2018-yildan buyon yurtimizda har oyning 3-jumasida avtomobilsiz kun aksiyasi o'tkazilishi ana shu omillarni qisqartirishga qaratilgan. Xizmatga kirishsin. Har galgidek Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi va bir qator mutasaddi idoralar hamkorligida bu safar ham aksiya doirasida tashkil etilgan tadbirlarda sog'lom turmush tarzi targ'iboti ustuvorlik kasb etdi. Erta tongdan minglab buxoroliklar o'z avtomashinalarini uyda qoldirib, manzilga piyoda yo'l olishdi. Bu tadbir avvalambor shu sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, bundan tashqari ekologiya musaffoligini ta'minlash uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Tadbir davomida aholi orasida yo'l harakati qoidalari targ'iboti ham o'tkazilib, tarqatma materiallar berildi. Har bir soha vakillari o'zlariga tegishli vazifalarni bajarish orqali viloyatda xavfsiz harakatlanishni ta'minlashga hissa qo'shdilar. Hurmatli hamyurtlarimiz, mana shu kun munosabati bilan yo'l harakati qoidalariga amal qilishingizni, nafaqat bu kun, balki boshqa kunlarda ham bu narsaga amal qilishingizni so'rab qolamiz. Bir kungina erinmasdan avtomashinangizni qoldirib, siz ham piyoda yoki velosipedda harakatlanib ko'ring. O'zingizni ancha yengil sezasiz, vataningizga qo'shimcha energiya berasiz.